Mana Ibrohimjon olib kelib beryapti hamma yoqda. Xolajonim. Ana стройматериал. Suhrobjon, mana ko'ryapsanmi? Lino nima yo'q, hammasi mana. Pol oldik. Mana karnizlar, mana karnizlar oldik bola. Mana Ibrohimjon o'zi tashlayapti bolam bechora. Suhrob akangga salom deb qo'ygan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qara. Suhrob Ibrohimjon ham nima bunaqalar o'zi mashina olibdi, mana qara. Mashina o'zini mashinasi ekanlar bu. Do'konlarni qilib, Xudoga shukur. Bolam ham boy bo'lib ketibdi. Ilohim boy bo'lsin. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Ilohim. Dadang ham o'zi Ibrohimjon tashiyapti, joningga shukurim. Yaxshi o'qib chiqdi. Hozir tindi yomg'ir. Ha. Ha. Ezvordi. Yarim soat bo'ldi. Kuchli yog'ar.